20 tadan 20 ta. Topshirildi. Молодец. Bugun biz uchun quvonchli kun, barchamizda ijobiy natijalar. Buning uchun biz Istiqlol avtomaktabiga va bizdan o'z bilim va mehnatini ayamay mehnat qilgan aziz ustozlarimizga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Bir urinishda 20 tadan 20 ta natija. Istiqlol avtomaktabi номер 1. Birinchi urinishda 20 ta 20 ta, Istiqlolga rahmat. Ikkinchi urinishda 20 tadan 19 ta, Istiqlolga rahmat. Birinchi urinishda 20 tadan 20 ta, Istiqlolga rahmat. Birinchi urinishda 20 tadan 19 ta, Istiqlolga rahmat. Ikkinchi urinishda 20 tadan 20 ta, Istiqlolga rahmat. Birinchi urinishda 20 tadan 20 ta, Istiqlolga rahmat. Ikkinchi urinishda 20 tadan 20 ta, Istiqlol avtomaktabiga rahmat. Birinchi urinishda 20 tadan 19 ta, Istiqlolga rahmat. Birinchi urinishda 20 tadan 20. Sizlarga ham shunday natijalar kerak bo'lsa, Istiqlol avtomaktabiga marhamat.